Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana 500 kiloli motorolimizni bazasiga olib keldim man sizlarni. Bilasizlar, man yangiliklar qo'yishdan to'xtadim. Xo'p, buni miya motori toza 1200 vatlik, akkumulyatori 52 likdan 6 ta. Taroziga qo'yib ham ko'raveramiz. Bemalol оптом narxda kim so'ragan bo'lsa, 1 tonnaliklarimiz ham chiqdi. Mana 1 tonnaliklarimizni ichkarida bazasini yig'yapmiz. 62 likdan, mana 62 likdan 6 ta miya motori toza 1,5 ming vatlik. Kimga kerak bo'lsa, manzilimiz bilasizlar, Qo'qon shahari ichida ikkita filialimiz bor. Birinchisi Bodo magazin katta, to'rtinchi bank oldidan kirib kelishingiz, ikkinchisi Novvoy tabobat klinika oldida. Videom yoqqan bo'lsa, layk bostirib, aqa-baqa tarqatib yuborasizlar. Ekranlarda nomerlarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, оптом narxda beraveramiz bemalol. Kelishilgan vodiychilar доставка miz ham bor. 500 kiloli so'raganlar juda ham ko'p. Videom yoqqan bo'lsa, bitta bitta ha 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 deb yuborasizlar.